Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? Mana zamonaviy apparatlar, portativ apparatlar, ko'pchilik tan olmaydigan apparatlar, yengil, любой joyga borsa bo'ladi. Mana og'ir kasal yotadimi, больница dami, uydami, oddiy mana yengil apparatlar, kichkinagina noutbukdaqa portativ o'zinglar mana zamonni zayli. Hozir endi больница ga olib kelish shart bo'lmay qoldi. O'zinglar bilasizlar, katta katta apparatlar bo'ladi. Hozir mana shunaqa kichkina portativ qulay apparaturalar chiqib ketgan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoga bitta layk bosib qo'yinglar. Ya'ni bemor emas, endi apparat bemorni oldiga boradi.